Demek ki 21. yılın sonunda deyilecek ki A vektör ve B vektör verilgen bulsa deyilecek iki A vektör ve B vektörünün yarımını alıp durup bunların arasındaki burçakını topuşmamız gerek bularken. Demek ki hesap iki A vektörünü topu bulayım. İki A vektör. Bunun göre koordinatları kupaytırırkenimiz ikkinin. Yani bana bunun ikkini kupaytırsan bu kadar. Minus 8, 4, hamda 8 bu kadar da. Şimdi B vektörünü yarımını alırken ben yani B vektör taksim 2. Bu teng bo'ladi şimdi. 1, minus 1, hamda 0. Hop, mana şimdi ko'rinishda bu kadar. Şimdi ular orasidagi burchakni alfa deysam. Hop, kosinus alfa teng bo'ladi ki. Mana ularning dastlab surada skalar ko'paytmasi. Yani bunu bunga skalar ko'paytmasi. Minus 8 ni 1 ga ko'paytirsam minus 8. Hop, 4 ni minus 1 ga ko'paytirsam minus 4. 8 0 ko'paytirsam plus 0. Hop, mahraj endi. Ularning nimalari? Uzunliklari, ya'ni buni uzunligini topish uchun 8 ning kvadrati 64. Hop, plus 8 ning kvadrati 64, 4 ning kvadrati 16. Hop, ko'paytirilgan 2 bo'lib qoladi, mana 2 kvadrati. Hop, demak, suratda shunda buni bunga qo'shsak minus 12 izohida 2 ko'paytirilgan. Mana bu nechaga teng? Buni bunga qo'shsak 128. Hop, 128 ga 16 ni qo'shsak 8 ga 64 ni to'g'ri bir yotda, hop, 3 4 144 bo'lar ekan. 144 dan esa 12 chiqadi. Bu bilan bu qisqarib ketsa minus 1 taqsim izohida 2 taqsim 2 yoki bo'lmasa mahraj va suratni izohida 2 ko'paytirsak izohida 2 taqsim 2 degan javob bo'lib qoladi. Endi kosinus qachon minus izohida 2 taqsim 2 ga teng bo'ladi? 135 gradusda edi, to'g'rimi? Demak, bu yerda mana D javob bo'lar ekan. Hop, demak bizga A, B, C, D nuqtalar berilgan ekan. Bizdan so'ralyaptiki, A, C vektor orasidagi bilan O, B, D vektor orasida burchakni toping deyilyapti. A, C vektorini hosil qilish uchun nima qilardik? C ning koordinatalaridan A ning koordinatalarini ayirdik. Demak, C niki minus 4 dan 1 ni ayirsak minus 5 hosil bo'ladi. Minus 5. Xo'p, 1 dan minus 2 ni ayirsak 3. 1 dan 2 ni ayirsak minus 1. Mana shunga teng ekan, demak buni koordinatalari ikkinchisiga o'tamiz. Xo'p, ya'ni BD. BD ga ko'ra D dan B ni ayiramiz. D ning koordinatalari minus 5 dan 1 ni ayirsak minus 6. Xo'p, 4 dan, ya'ni minus 5 dan 4 ni ayirsak minus 9. 3 dan 0 ni ayirsak 3. Demak mana shunga teng ekan. Ular orasidagi burchakni esa mana bu formuladan topamiz. Unga ko'ra kosinus alfa teng. Suratda skalar ko'paytmasi. Buni bunga ko'paytirsak 6 kere 5 30. Plus 30 a 30. Buni bunga ko'paytirsak minus 27. Hop, buni bunga ko'paytirsak minus 3. Va mahraj nechidir bo'lsa ham, endi qaranglar, mana bundan buni ayirsak 3 hosil bo'ladi. Mana 3 dan 3 ni ayirsak 0. Surat 0 bo'lgandan keyin mahraj qanday son chiqishidan qat'iy nazar nima bo'ladi? Bu 0 ga teng bo'ladi. 0 ga tengligidan nima ma'lum bo'ladi bizga? Alfa teng 90 gradusligi, chunki 90 gradusda kosinusimiz 0 ga teng bo'ladi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 23-chi misolimizda aytilyaptiki, A va B vektorlar nokolinear vektorlar berilgan deyapti. Kolinear, nokolinearning farqi kolinear bo'lish uchun, misol uchun A vektorimizni x, y deydigan bo'lsa koordinatalarini, B vektorimiznikini esa x1, y1 deydigan bo'lsak, bundan farqlanish uchun kolinear deganda shuni tushunishimiz kerakki, x ning x1 ga nisbati teng bo'lish kerak y ning y1 ga nisbati. Mana shu kolinearlik, kolinearlik sharti. Endi nokolinear deganda biz tushunishimiz kerak, ularning mana bular bir-biriga teng emas. Mana shu nokolinear vektor bo'ladi. Endi bu yerda qaranglar, bu bunga teng. Uzunligi teng ekan qarang, ularning koordinatalari teng emas ekan. Hop, endi uzunligi teng bo'lsa, koordinatalari teng bo'lmasa,
Biz nima qilamiz? Uni topish uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Unga ko'ra, mana buning bunga skalar ko'paytmasi bo'ladi. Suratda to'g'rimi? Cosinus alfa desam ular orasidagi burchakni, hop, a vektor plus b vektor ko'paygan a vektor minus b vektor bo'ladi, chunki ularning skalar ko'paytmasi. Hop, endi mahraj desa ularning moduli. Modulda a vektoru plus modda b vektor yig'indisi va ayirmasi ko'paytirilgan. Ayirmasi endi a vektordan ayiraymiz b vektorni. Hop, endi qaranglar, mana shu holatda, mana shu holatda mana bu ikkalasini ochib yuborsam nima bo'lar ekan qavsini? A kvadrat minus b kvadrat hosil bo'lib qoladi. Endi bu kvadratlarning o'rinlariga mana uni olib borib qo'yishga haqqimiz bor, chunki u modul deb yozib olishim mumkin mana buni men kvadrat bo'lganligi uchun. Hop, endi modul qilib yozib olsam, buni o'rniga ham 3, buni o'rniga ham 3 qo'ysam, kvadratlari 9, ayirsam 9 ni 9 dan 0. Mahraj qanday chiqishidan qat'iy nazar, surat 0 bo'lsa nima bo'ladi bu? 0 ga teng bo'ladi. 0 ga teng bo'ldi degani nima degani? Cosinus alfa teng 90 gradus degani. Demak, 90 gradus degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan ekan. Bu yerda ham xuddi ana shu holat, nokalinear vektorlar berilgan bo'lsa deyapti, mana ular orasidagi burchakni toping deyapti. Hop, endi ular orasidagi burchakni cosinus alfadan topsam ham, mahrajni yozib beraman. Suratda buni bunga ko'paytirsam, nima bo'ladi? A kvadrat minus b kvadrat hosil bo'ladi. A modulining kvadrati minus b modulining kvadrati hosil bo'ladi, bilamizki biz. Demak, mana bu bilan bu 4 dan ekan, 4 ning kvadrati 16, 16 dan 16 ni aytsak necha 0 bo'ladi. Mahraj necha chiqqan taqdirda ham 0 ni nechiga bo'lsak ham 0 hosil bo'ladi. Demak, bu yerda alfa teng 90 gradusdagina cosinus 0 ga teng bo'ladi. Bu esa mana y javobda keltirilgan. 25-chi misolimiz ham bir xil ekan. Ya'ni mana bu ikkita nokalinear vektor berilgan ekan, ular mana bu va mana bu orasidagi burchakni toping deyapti. Hop, ular orasidagi burchakni cosinus alfadan topsam, unga ko'ra skalar ko'paytmasi suratda mana ko'rib turibmizki, ikkita vektorning skalar ko'paytmasi, ikkalasini yig'indisi bitta vektor, ayirmasi bitta vektor deb hisoblaymiz u yerda. Demak, buni bunga ko'paytirsak nima hosil bo'ladi? Xuddi a plus b yu a minus b ga ajratamiz-ku, a kvadrat minus b kvadratni xuddi ana shu narsa hosil bo'ladi, ya'ni a vektorning modulining kvadrati hosil bo'ladi, ko'paytirsak minus b vektorning moduli hosil bo'ladi. Endi mahrajga qaranglar, mahrajga e'tibor bermaymiz, asosiy e'tiborni suratga qaratamiz. Hop, mana buning moduli nechiga teng? 2 ga, kvadrat nechiga? 4 ga, buni kichik 4 ga aytsam 0, 0 dan nechiga bo'lsa ham 0. Demak, cosinus qachon 0 ga teng bo'ladi? Alfa teng 90 gradusda 0 ga teng bo'ladi. Bu esa mana b javobda keltirilgan. Hop, bu yerda aytyaptiki, agar deyapti, mana bu mana bu vektorlar perpendikulyar bo'lsa, ya'ni bularning perpendikularlik shartiga ko'ra bularning skalar ko'paytmasi nimaga 0 ga teng bo'lardi. Hop, bo'lsa deyapti, a, hop, b va c birlik vektorlar orasidagi burchakni toping. B bilan C vektorlarni birlik vektorlarda moduli nechiga teng bo'ladi? 1 ga teng bo'ladi. Hop, demak, 1 ga teng bo'lsa, C vektorining ham moduli albatta shu navbatda 1 ga teng. Hop, endi bularning orasidagi burchakni topishni nima qilaman? Mana bu formuladan foydalanaman. Unga ko'ra cosinus alfa teng B vektor ko'paygan nima bo'ladi? C vektor va modulda o'rniga 1 1 qo'yib ketaveraman, ya'ni 1 ekan. Demak, mana bu ikkalasining ko'paytmasi bizga cosinus alfani berar ekan. Hop, endi buni ko'paytmasi deganini endi biz tushunishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Bu skalar ko'paytmasi, bu boshqa narsa, bu boshqa narsa. Ya'ni endi mana bu ikkalasining perpendikularligidan foydalanaylik. Perpendikularlik ko'ra buni bunga ko'paytmasi o'rniga teng. Demak, C vektorni bunga ko'paytirsam 4 hop, C ko'paygan b vektor. Buni bunga ko'paytirsam plus 5c kvadrat vektor. Hop, keyin esa minus 2b ni bunga ko'paytirsam minus 8b kvadrat vektor. Buni bunga ko'paytirsam minus 10. Hop,
b vektor va mana shu teng nolga. Endi qaranglar, mana bularni ichidan birdanmi bu ikkita tomoniga bir. Xo'p, mana bu 4 tadan 10 ta ketsa necha qoladi? Minus 6 ta b vektor. Xo'p, bularning o'rniga necha qo'ydim? 1 qo'ydim. Demak, 5 dan 8 ketdi, minus 3 teng 0 ga bu yerda. Xo'p, bu yerdan sb vektorini topsam, nima bo'ladi? Buni bu yoqqa olib o'tsam, shunda minus 3 bu yoqda qoladi, 3 ga 6 ga bo'lib borsam, demak, minus 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Demak, mana buning o'rniga minus 1 taqsim 2 qo'yarkanman, shunda kosinus alfa teng bo'lar ekan. Minus 1 taqsim 2 ga. Qachon kosinus minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi? Albatta, ikkinchi chorakda, ya'ni 120 gradusda. Xo'p, demak, bunday deyilgan javob mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 27-chi misolimizda uchlari A, B, C nuqtalarida bo'lgan uchburchakning katta burchagini toping deyapti. Xo'p, mana bu yer A, mana bu yer B va mana bu yer C bo'ladigan bo'lsa, mana shu uchta burchagining kattasini so'rayapti. Xo'p, uni topish uchun dastlab burchaklarni topib olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, A burchagini topish uchun mana bunda yo'nalishga ega bo'lgan vektorlarni topishim kerak, ya'ni AB hamda AC vektorlarini. Xo'p, AB vektorini hosil qilish uchun nima qilaman? B ning koordinatasidan A ning koordinatasini ayiraman, ya'ni B ning koordinatasi 1 dan 1 nayirsam 0, 4 dan 2 nayirsam 2. Xo'p, mana kelib chiqdi. Endi biz AC ning koordinatasini topishimiz kerak, AC vektorini. Unga ko'ra C dan A'ni ayiraymiz, ya'ni 3 dan 1 ketsa 2. Xo'p, 2 dan 2 ketsa 0. Xo'p, demak, mana shular kelib chiqdi. Endi bular orasidagi burchakni nima qilamiz? Mana bu formuladan foydalanib topamiz. Unga ko'ra kosinus alfa, mana shu burchakni alfa desam. Xo'p, endi nima bo'lyapti bu yerda? Suratda ularning skalar ko'paytmasi, ya'ni buni bunga ko'paytmasi, buni bunga ko'paytmasi nechaga teng? 0 ga teng. Mahraj necha chiqsa ham buni necha chiqadi? 0 chiqadi. Qachon kosinus 0 ga teng bo'ladi? Alfa teng 90 gradusda. Demak, mana bu yer 90 gradus bo'lsa, qaranglar, mana buning uzunligi bilan mana buning uzunligi teng, to'g'rimi? Demak, mana bu yer mana bu yerga teng ekan. Mana burchak 90 gradusli burchak. Natijada nima bo'ladi? Mana bular 45 dan bo'lib qoladi. Demak, bizdan nimani so'ragan? Katta burchagini so'ragan. Katta burchagi 90 gradus ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 28-chi misolimizda agar deyapti, m va n vektorlar 120 gradusli burchak tashkil etuvchi birlik vektorlar bo'lsa, birlik vektor deganda bilamizki, m vektorining uzunligi teng 1 ga. Shu navbatda n vektorining uzunligi ham nimaga 1 ga teng? Xo'p, endi ular orasidagi burchak esa 120 gradusga teng. Mana buning o'rniga 1-1 qo'ysam, demak, bu yerdan A bilan B ning ko'paytmasi nimaga kosinus alfa ga teng bo'lib qolar ekan. Endi alfa ning o'rniga 120 gradus qo'ysam, nima bo'ladi kosinus? Minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, M bilan N ning ko'paytmasi nima ekan? Ularning skalar ko'paytmasi. Minus 1 taqsim 2 ga teng ekan. Xo'p, endi biz e'tiborni mana bunga qarataylik. Mana bu hamda mana bu vektorga. Vektorlar orasidagi burchakni toping deyilyapti. Xo'p, bu vektor ikkala vektorning orasidagi burchakni topish uchun nima qilamiz? Ularning skalar ko'paytmasi hamda ularning mana bunday modullari kerak bo'ladi bizga. Xo'p, endi skalar ko'paytmasi topish uchun nima qilaman? Buni ko'paytiraman bunga. Xo'p. Buni ko'paytirish kerak bunga, demak. Buni bunga ko'paytirsak, ko'p kosinus xo'p, beta deylik buni burchagini tenglik. Buning bunga ko'paytmasi nima bo'ladi? 2m ni bunga ko'paytirsam 2m kvadrat. Xo'p, 2m ni bunga ko'paytirsam minus 2m n vektor. Xo'p, endi yana nima? Buni bunga ko'paytiramiz. Shunda plus 4m vektor m n. Xo'p, buni n ga ko'paytiramiz. Shunda minus 4n kvadrat vektor. Xo'p, mahraj D ikkosining uzunligi, ya'ni 2m vektorni plus 4n vektorga modullarning ko'paytmasi.
Kenglik, mana shuni topishimiz kerak bo'ladi endi. Hop, demak suratni hisoblab olaylik, mana bu formulalardan foydalanib. Hop, unga ko'ra m kvadrat nimaga teng? Mana 1 ga teng, 1 ning kvadrati 1 ga teng. Demak, 1 ni ko'paytirsam 2 ga 2. 2 ekan, demak, minus m ni n ga ko'paytirmasam nimaga teng? Minus 1 taqsim 2 ga teng. Mana buni qo'yib borsam, 2 da 2 lar qisqarib minus 1 qoladi, mana minus 1 ham bu plus 1 ga aylanadi. Hop, mana plus buni olib kelib mana bu ikkosining o'rniga qo'ysam minus 2 ga teng bo'lib qoladi. Mana buni o'rniga 1 qo'ysam bu minus 4 ga teng bo'lib qoladi. Hop, endi bu yerda bu balam 2 bilan 2 ayrilib ketsa, hop 4 dan 1 ketsa minus 3. Demak surat minus 3 ga teng ekan suratimiz. Hop, endi mahrajni topishimiz kerak bo'ladi albatta. Hop, endi mahrajini hisoblasak, mahrajini qaranglar. İkilosunu ham yaz borçum mümkün. Misal üçün birinci mana bunu yazsam. M vektor minus n vektorni izostiga qilib turib kvadratni yozib olsam bo'ladi mana shunday, to'g'rimi? Hop, endi mana shunday yozib olish mumkin modulni yo'qotish maqsadida. Endi buni kvadrat qo'shib borsam nima bo'ladi bu? M kvadrat minus 2 m n hamda plus n kvadrat bo'lib qoladi. Hop, endi qaranglar, buni hisoblaymiz. Bu nechiga teng? Minus 1 taqsim 2 ni qo'ysam buni o'rniga. Hop, minus bilan minus yo'qolib 1 ga teng qoladi. Mana bular nechiga teng? 1-1dan 1 ga teng. Bu 1 ni qo'ysam 3 da 1. Demak, izdot 3 ga teng ekan bu. Mana buni o'rniga izdot 3 qo'ysak bo'laverar ekan. Endi mana bunga o'tamiz. Buni ham xuddi shunday qilib yozib olamiz. Hop, unga ko'ra izdotda buni kvadratni oshirib yara qilamiz biroq, tushunib oldilaring, chunki mana bu yerda qilgan ishimni kvadrat oshirib borsam 4m kvadrat bo'lib qoladi. Plus 4 kerak 8, 8 kerak 16, 16mn va plus n kvadrat 4 kerak 16m kvadrat. Hop, endi mana shu holatda hisoblaymiz. Bularni o'rniga 1 qo'yaman. 1 ni 4 ko'paytsam 4, 1 ni 16 qo'ysam 20. Demak, izohida 20. Hop, minus, mana buni o'rniga minus 1 taqsim 2 qo'ysam, mana 16 bilan qisqarib minus 8 bo'lib qoladi. Minus 8 tenglik. Hop, bu nima degani? Izohida bundan buni ayirsam 12 degani. Hop, demak, bu izohda 12, 12 nima degani? 4, 4 kun 12 degani, 2 izohda 3 degani ekan, demak mana bu yerga yozishimiz mumkin ekan. Bundan 3 chiqdi, bundan 2 izohda 3 chiqdi. Demak, izohda 3 ko'paygan 2 izohda 3. Mana izohda 3 ga bu izohda 3 ni ko'paytirsak 3, demak bu 3 ni suratdagi 3 bilan qisqartirib yuborish mumkin ekan. Shunda kosinus beta teng bo'lar ekan minus 1 taqsim 2 ga. Endi qachon minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi kosinus? 120 gradus. Demak, beta burchagimiz ham teng bo'lar ekan mana bu burchakka, ya'ni 120 gradusga. Hop, demak, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, mana bular berilgan bo'lsa, m bilan n ma'lum bo'lsa, deyapti uzunligi. MN vektor orasidagi burchakni toping. MN vektor orasidagi burchakni mana bu formuladan topadigan bo'lsak, kosinus alfa teng suratda m ning n ga ko'paytmasi va mahrajda ularning moduli, to'g'rimi? Ya'ni modullari bizga ma'lum. Bu bilan bu. Buni bunga ko'paytirsak 6 izohli 2 ekan, demak nimani topishimiz kerak ekan? Mana buni topib olsak bo'ldi ekan. Uni esa mana bu formuladan foydalanib topishimizga to'g'ri keladi. Unga ko'ra kvadratni oshirib boramiz bularni. Shunda m kvadrat hop minus hop 4 m vektoru n vektor va plus n kvadrat 4 n kvadrat bo'lib qoladi. Hop, plus endi buni kvadratga oshiraman. M kvadrat plus 2mn va plus n kvadrat teng 73 ga. Hop, demak 2 mana bu m kvadratga mana bu m kvadratni qo'ysam necha qoladi 2m kvadrati? 2m kvadrat. Endi shu m kvadratni yozmaylikda o'rniga mana bu qiymatini olib kelib qo'yaveraylik 2 izohda 2 ni. Kvadrat nechiga teng uni? 8 ga teng. Hop, mana bu minus 4mn dan 2mn ayrilsa nima bo'ladi? Minus 2mn qoladi. Hop, mana bu 4mn kvadratdan mana bu nima bo'ladi? Qo'shiladi, shunda plus 5da n kvadrat. Nning o'rniga nechi qo'yaman?
3 hamon kvadrat 9 teng 73. Hop, demak bu yerda mana bu minus bo'lganligi uchun tenglikni bu yoqqa, buni esa bu yoqqa olib o'tsam, shunda 2m n teng bo'ladi. Hop, 9 kere 5 45 plus 16 minus 73. Demak hisoblaymiz. Hop, 73 dan qayringiz 16 ni. 57. Undan ayiramiz 45 ni. Hop, 12 bo'lar ekan-a. Demak, ana 12 minus 12 bo'ladi, chunki mana bu minus 6, demak minus 12. Hop, endi bu yerdan mn ni topsak, nimaga teng? 2 ga bo'lamiz buni, demak minus 6. Mana shuni endi olib borib, mana bu yerga qo'ysak, yechimimiz kelib chiqadi. Buni o'rniga minus 6 qo'ysam, mana bu 6 bilan qisqartirib borsam, minus 1 taqsim izdosida 2. Yoki bo'lmasa minus izdosida 2 taqsim 2 degan javob bo'ladi. Demak, bu necha gradusda ko'rsangiz shunga to'g'ri keladi. 135 gradusda, to'g'rimi? Demak, alfa teng 135 gradus. Hop, demak, bunday deyilgan javob mana E javobda keltirilgan. Demak, mana shular berilgan bo'lsa, A va B vektor orasidagi burchakni toping deyilyapti. Uni esa mana bu formuladan topamiz. Unga ko'ra ko'rsangiz alfa teng, hop, A ning B ga ko'paytmasi, A ning B ga ko'paytmasi, skalar ko'paytmasi. Hop, va mahrajda ularning modullarining ko'paytmasi, ya'ni modullar bizda ma'lum, to'g'rimi? Bunga 2 ga teng ekan, bu esa 3 ga teng ekan, 3 ga 6. Endi buni 2 ko'rsangiz, skalar ko'paytmasini topishimiz kerak. Uning uchun mana bundan foydalanamiz. Kvadrat qo'shib boramiz ularni. Shunda A vektorining kvadrati minus 2AB vektor va plus B kvadrat. Buni sinov ochiramiz endi kvadratga, mana bunisini. Unga ko'ra 4A kvadrat, hop, minus 4AB vektor va plus B kvadrat vektor teng 56 ga ekan. Hop, endi qaranglar, mana bu A kvadrat vektor, mana bu esa 4A kvadrat vektor qo'shsam 5A kvadrat vektor. Endi 5imiz nechaga teng? A imiz nechaga teng edi? 2 ga teng edi. Kvadrat qo'shsak 4 ga teng, demak. Hop, demak mana bu 2AB deyu, mana bu yerda 4AB minusdan, demak minus 6da AB hosil bo'ladi. Hop, endi B kvadrat, bu yerda ham B kvadrat qo'shsak 2ta B kvadrat. B ni o'rniga necha qo'yamiz? 3 qo'yamiz. Kvadrat 9, demak 56 ga teng ekan bu. Demak hisoblaymiz. Mana buni tenglikning bu yog'i 56 esa bu yoqqa olib o'tamiz. Shunda 6ta A kvadrat AB vektor teng bo'lib qoladi. 4 kere 5 20, bu esa 18. Hop, mana bu 20 yu bu 18 qo'shsak 38 ga, 38 minus 56. Hop, endi bu yerda 56 dan 38 ni ayiraymiz. Ayirsak 18 ga teng. Demak bu teng bo'lsa 18 ga minusdan, albatta, chunki minus 6 da bir katta. Bu yerda AB vektori nimaga teng bo'lib qoladi? 6 ga bo'lamiz 18 ni, minus 3 ga teng. Mana shu minus 3 ni mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. Shunda minus 3 ga qisqartirib yuborsam 1 taqsim 2 paydo bo'ladi. Bu yerdan alfa teng bo'ladi 120 gradusga. Hop, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Bizda A plus B vektor deyapti. A va B vektorlar orasidagi burchakni teng 2 ga bo'ladi. Hop, endi qaranglar, mana bu A vektor bo'lsin. Mana bu esa B vektor bo'lsin. Mana bu. Mana bu esa A vektor. Hop, o'rtasidan bitta, yana bitta vektor chiqibdi-da, mana bunday ko'rinishda. U esa A vektor bilan B vektorning yig'indisi ekan, mana bunday ko'rinishda. Va u mana bu burchak ham alfa, mana bu burchak ham alfa bo'lgan ikkita teng burchak ajratib qo'yilgan bularning burchagini. Teng bo'lsa mana bu vektorlarning orasidagi burchakni topinglar. Bu vektorlar orasidagi burchakni mana bundan topamiz. Hop, unga ko'ra kosinus alfa teng ularning skalar ko'paytmasi nimaga teng? Mana a plus bni a minus b ko'paytirsam a kvadrat minus b kvadrat hosil bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday. Hop, endi qaranglar, mana modelda ularning mahrajda modullarning ko'paytmasi, ya'ni modulda A vektor plus B vektor hamda A vektor minus B vektor mana shunga teng. Hop, endi qaranglar, mana shu holatda
mana shu holatda biz mana bundan foydalanib buni topa olamiz. Bundan foydalanish uchun nima qilaman? Yana bir bor mana shu formulaga murojaat qilaman. Unga ko'ra qaranglar. Mana bu vektor bilan, o'rtadan chiqqan vektor bilan mana bu tomondagi vektor orasida burchakni topish uchun nima qilaman? Mana shu formuladan foydalanaman. Unga ko'ra nima bo'ladi? Xo'p, ko'rsangiz alfa desam bu burchakni. Mana bu beta burchak deyin, chunki bundan farqlanish kerak bu. Hozir. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu ning bunga ko'paytmas. Bular to'g'rimi suratda? Ya'ni a vektor ko'paygan qatida a vektor plus b vektor bo'lib qoladi. Va maxrajda nima ularning modullarining ko'paytmasi, ya'ni modulda a vektoru modulda a b vektor. Mana shunga teng. Endi bu narsa o'z navbatida nimaga teng? Mana bu tomon bilan bu tomon orasidagi burchakka ham tengda. Bu tomon bilan bu tomon orasidagi burchakni topish uchun nima qilaman? Mana bu tomonni bunga ko'paytiraman. Suratda b vektorni ko'paytiraman a vektor plus b vektorga. Va maxrajda ularning modullarining ko'paytmasi. Modul bo'ladi. Mana bu qavs yo'q edi. Mana shunga teng. Endi qaranglar, mana shu mashinga teng bo'lsa, men mana bu bilan buni, bu bilan buni qisqartirib boshqa qilmoqman. Bundan nima hosil bo'lyapti? A vektor taqsim A vektorning uzunligi teng bo'lyapti B vektor B vektorning uzunligiga nisbatlari teng bo'lib qolyapti. Demak, bundan nima kelib chiqadi? A vektor B vektorga teng bo'lar ekan uzunligi ham. Uzunligi ham teng bo'lsa, mana bu bunga endi men mana buning o'rniga uzunliklari teng bo'lgan modullarni qo'yib borsam, misol uchun A vektorning o'rniga B vektorni qo'ysam nima bo'ladi? B vektordan B vektorni ayirsam 0 hosil bo'ladi. Demak, surat 0 bo'lsa, maqra necha chiqsa ham 0 bo'ladimi? 0 bo'ladi. Demak, bu yerdan bitta burchak necha gradusga teng ekan? 90 gradusga tengligi ma'lum bo'ladi bizga. Bu esa mana A javobga keltirilgan. Xo'p, demak, 32-chi misolimizda uchlari 0, O, O, A, B, C nuqtalarida joylashgan to'rt burchakning yuzini hisoblang deyapti. Xo'p, O nuqta mana shu koordinata o'qi bo'lsa, mana bu X, mana bu Y o'q deydigan bo'lsam, xo'p, X o'q va Y o'qning 0 da joylashgan. 0 lar esa mana bu yerda bo'ladi, to'g'rimi? O nuqta mana shu yer ekan. Xo'p, A nuqta esa A nuqta X dan minus 1 uzoqlikda mana bu yerda ekan va Y dan 3 burlik yuqorida 1 2 3. Demak, mana shu yerni 3 desam, mana bunday qilib tutashtiradigan bo'lsam bu yerni, mana shu nuqta A nuqta ekan. Xo'p, keyingisi B nuqtaga o'tsam, B nuqta X dan 2 birlik uzoqlikda 1 2. Mana shu yer 2. Xo'p, Y dan esa 4 birlik yuqorida. Demak, mana bu yerni 4 desam, mana shu yerda turar ekan B. O, A, B, C. C nuqta qayerda? X dan 3 birlik uzoqlikda. Demak, 2 mana bu 3. Y dan esa 1 birlik, ya'ni 1 mana bu yerda. Demak, mana bu nuqta bo'lar ekan. Xo'p, bu nuqtalarni tutashtirsam endi narsa sal chizilib ketdi. Mana shunda ko'rinish shakl paydo bo'lar ekan. Mana shuni nima qilishimiz kerak ekan endi biz? Mana shuni 4 burchakning yuzasini topishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, endi buni 4 burchak yuzasini topish uchun nima qilamiz albatta? Endi bu xuddi romb bo'lyapti. Bu yerda romb bo'lar ekan. Sabab rombga bo'lishini mana bu tomon bu tomonga teng. Bu tomon bu tomonga tengmi? Albatta mana bu tomonlar ham teng bo'lyapti. Endi tengligini qayerdan bildim? O dan A gacha bo'lgan vektorni topish uchun nima qilaman? Xo'p, A ning koordinatalaridan O ning koordinatalarini ayiraman, to'g'rimi? Xo'p, A nikidan O nikini ayirsam -1 u 3 hosil bo'lar ekan.
Hop, endi A'dan B'gacha bo'lgan koordinatalarni topaylik. A, B vektorini topaylik. Bu nimaga teng? B'nin koordinatasidan A'nin koordinatasidan ayirmasiga, ya'ni 2 dan minus 1 ketsa 3, 4 dan 3 ketsa 1. Endi bularning modulini topishni nima qilardim? Katetlari mana shu koordinatalari kvadratdagi yig'indisiga teng. Hop, endi izohda 1 ning kvadrati 1, 3 ning kvadrati 9 qo'ysam 10. Demak, izoh 10 ga teng ekan. Bu ham nimaga teng o'z navbatida A va vektorning uzunligi. Bu ham shunga teng, izohda 10 ga teng. Hop, bular izoh 10 dan bo'lsa, mana shu rombning yuzasi nimaga teng bo'lar edi? Hop, A kvadrat ko'paygan sinus alfa ga teng edi. Endi sinus alfani qayerdan topamiz desangiz, mana shu ikkalasining orasidagi mana bu vektor bilan mana vektor orasidagi burchakni topib qo'ysak bo'ldi bu yerda. Misol uchun, bu burchakni topish uchun menga nima kerak? A B vektor kerak, B A B vektor kerak va A A O vektor kerak. Menda nima bor? O A vektor bor. A O vektorga aylantirish uchun nima qilaman? Ishorani o'zgartirib qo'ysam bo'ldi. 1 3 deb. Demak, mana bu bilan mana buni endi men orasidagi burchakni topaman. Uni esa mana bundan topaman. Xo'p, unga ko'ra kosinus alfa teng ularning surati skalar ko'paytmasining yig'indisi, ya'ni mana buni bunga ko'paytirib skalar ko'paytmasini olaman. Mana bu minus 3 bo'lardi. 1 ni 3 ga ko'paytirsam 3, minus 3 ni 1 ga ko'paytirsam minus 3. Natijada mahraj necha bo'lsa ham nimaga teng? 0 ga teng. Shunda kosinus qachon 0 ga teng bo'ladi? 90 gradusda. Bu demak rompa emas ekan, bu 4 kvadrat ekan bu. 4 ta tomoni teng bo'lgan kvadrat ekan, 90 gradusdan ekan burchaklari. Burchaklari 90 gradusdan bo'lsa, demak mana bu nima bo'ladi? 90 gradus sinus 1 ga teng, demak a kvadratni o'zini topsak bo'ldi ekan, ya'ni izoh 10 ning kvadrati 10 ga teng. 10 deyilgan javob esa mana b javobda keltirilgan. Xo'p, demak a va b vektorlar orasidagi burchakning kosinusini toping. Buni esa mana bu oddiygina mana shu formulani o'zidan chiqadi. Demak, kosinus alfa teng suratda skalar ko'paytmasi, ya'ni minus 2 ni 6 ga ko'paytirsam minus 12, 4 ni 3 ga ko'paytirsam plus 12. Mahraj nechi chiqqan taqdirda ham surat 0 mi? Demak, 0. Qachon bu yerda 0 ga teng? Bizdan gradus so'ramagan, shuni o'zidan so'ralgan. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Xo'p, koordinatalar tekisligida deyapti. A nuqtani koordinatalar boshi atrofida deyapti. Alfa burchak burilganda deyapti. Koordinatalar boshi deganda alfa burchakka burilibdi. Burganda u nuqta o'tdi deyapti. Mana bu nuqtaga o'tdi. Ya'ni shunday bo'lyapti ekanki, mana bu nuqta koordinatalar boshi O nuqta bo'lsa, ya'ni 0 0 bo'lgan nuqta. Xo'p, o'zi dastlab u mana bu yerda turgandi A nuqtada. Mana bu yerda. Endi uni qandaydir burchak ostida mana bu yoqqa qarab siljitgan ekan, pastga qarab. U mana bu yerga ko'chib qoldi-da B nuqtaga va mana bu yerda burchak hosil bo'lib qoldi. Alfa burchakimizdan ana shu alfa burchakning qiymati, ya'ni kosinusining qiymatini so'rayapti. Unga ko'ra nima bo'lib qoladi? Biz A O A vektor bilan O B vektorni topib olishimiz kerak bo'ladi. O A vektor nimaga teng? A ning koordinatasi O ning koordinatasidan ayriyman, to'g'rimi? Xo'p, 0 O ning koordinatalari 0 bo'lganligi uchun buning koordinatalaridan 0 ni ayirsam, baribir o'zi hosil bo'ladi 608. B ham xuddi shunday, O B vektor. Xo'p, 806. Mana shunga teng bo'lib qoldi. Endi bular orasidagi burchakni esa mana bu formuladan foydalanib topamiz. Xo'p, bunga ko'ra kosinus alfa teng surat skalar ko'paytmasi, buni bunga ko'paytsam 8 kvadrat 48, buni bunga ko'paytsam plus 48 va mahrajdan nima qoladi? Buning kvadrati 36, buniki 64 qo'ysam 100, izdan 10 chiqadi. Demak, bundan ham 10 chiqadi. 10 ko'paygan 10 teng. Buni bunga qo'shsam 8 kerak 16, 8 ni 8 ga qo'ysam 16, 8 96 ekan, demak 96 taqsim 100. 100 ni 96 ga bo'lsam 0.96 degan javob paydo bo'ladi. Xo'p, yoki bo'lmasam bu yerda unday qilishmagan ekan, bo'lib yuborish 4 ga. Buni 4 ga bo'lsam 24. Xo'p, 100 ni 4 ga bo'lsam 25. Mana shunday ko'rinish javob bo'ladi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Demak, 35-chi misolimizda uchlari M, N, Y. Xo'p, nuqtalarda bo'lgan uch burchakning M, N tomoni. Xo'p, M, N deylik, mana shu tomoni tasdiq deylik, shunda tushunarliroq bo'ladi. M, N, Y. Uch burchak ekan.
bo'lgan MN MN tomoni va YF mediani so'rasak burchakni toping. YF degan mana bu mediani tushirilgan ekan mana bu yerga. Bilasizlar, bu tengiga bo'ladi asosni. Hop, endi qaranglar. Uni topish uchun esa hop, endi Y vektorini hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi. YF vektorini u YF vektorini hosil qilish uchun esa nima qilamiz biz? Hop, 1 taqsim 2 formulasi bor edi. Hop, YM vektorini qo'shishimiz kerak edi YN vektorga. Endi kichkina qoldi. YN vektorga. Mana shunda qo'shishimiz kerak edi. Hop, endi bu yerda dastlab YN vektorini topib olishimiz kerak buni topish uchun. YN vektori nimaga teng? M ning koordinatasidan N ning koordinatasini ayiraymiz. Hop, M ning koordinatasi mana minus 3 dan 3 ni ayirsak minus 6. Y ga N ni ayirib boribmiz. Buni emas. Hop, M nikidan Y nikini ayiraymiz. Hop, minus 3'ten 4 ne ayırsak 1 bu kalada 1 geteyim. Hop, 3'ten minus 1 ne ayırsak 4 geteyim. 1'den minus 2 ne ayırsak 3 geteyim. Demek bana şunu geteyim eken bunun koordinatları. Hop, şimdi Y N nikini topamız. Hop, ona göre Y N nikini topsak. Y benen N nikini ne geteyim? YN N2'den Y2'ne ayırıyoruz. Hop, 3'den minus 4 geçse 7 bu kaladı. Minus ne hesabı gel. Minus 5'den minus 1 geçse minus 4 bu kaladı. Hop, 1'den minus 2 geçse 3 bu kaladı. Demek bana şimdi gittin yakın koordinatları. Hop, şimdi bana bu koordinatları hasıl kılış için bunu İki ösünekini birbirine koşup varamız bana bu görmüşte. Qo'shsak nima bo'ladi? Bu 6. Buni bunga qo'shsak minus 4 4 bo'lganligi uchun 0. Buni bunga qo'shsak 8. Endi bizga nima kerak? Ularni bo'lib yuborishimiz kerak. 2 ga 2 ga bo'lib yuborsak nima qoladi? 4 4 3 bo'lib qoladi. Mana shunga teng ekan bu. Mana bu ning koordinatalari. Hop, endi mana buni koordinatasini topib oldik mana bu vektorning. Endi biz qaranglar. Bizga kerak bo'ladi mana bu tomonning uzunligi, mana buning uzunligi va mana bu yerning uzunligi kerak bo'ladi. Xo'p, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan uzunligini topish uchun nima qilaman? Mana buni modulini topaman. Unga ko'ra YF vektorining moduli nimaga teng bo'lib qoladi? Kvadratlar yig'insini ildizdan chiqqaniga teng. 4000 kvadratdan 6 bo'lib 9 qo'shsam 25 ildizdan 5 chiqadi. Demak, bu yer teng ekan 5 ga. Xo'p, M mana buni ham topishim kerak Y dan M gacha bo'lganini. Hop, mana buni kini topishim kerak Y M nikini endi. Y M ning moduli nimaga teng? Hop, ildiz ostida 1 ning kvadrati 1 ga teng. Mana buni 16, buni 9 qo'ysam 25, 1 ni qo'ysam 26. Demak, ildiz osti 26 ga teng ekan bu tomon. Hop, endi mana bu kichkina qisqacha joyi topishim uchun men to'lig'ini topib olishim kerak dastlab. Shunda yarmi chiqib keladi. Hop, to'lig'i nimaga teng? M n ga teng. Chunki mediani bilasizlarki, asosni tushdimi, tushgan tomonni tengiga bo'ladi, to'g'rimi? M n ning uzunligi. M n ning uzunligini topishim uchun avval uni koordinatasini topib olishim kerak. M n ning koordinatasi nechaga teng? M ning koordinatalaridan M ning koordinatalarini ayiraman. 3'ten minus 3 ketsa 6. Hop, minus 5'ten 3 ketsa minus 8. Hop, 1'den 1 ketsa 0. Hop, bunun uzunligi ne çıkadı? 6'nin kvadratı 36, bunun 64 koysam 100, 100'den çıkarsam 10. Demek asas umumis 10 geteyken yarımı 5 geteyken. Demek görüp durmuş ki mana bu yer büyüge ting bu kaldı. Hop, bizden mana bu burçak alfa bulsa ana şu alfa burçakını topşimiz gerek böyledi. Hop, bu burçakını topşimiz için ne kalamız? Kosinüs vertikal yarımadan koydanan ona göre mana bu tamamının kvadratı yani 36, 26'nın kvadratı 26 geteyken.
teng bo'lardi ikkala tomonning kvadratlari yig'indisiga, ya'ni 5 ning kvadrati 25, yana 5 ning kvadrati 25 bo'lsam, hop 50 va minus 2 ko'paygan kosinus alfa ko'paygan ikkalasining ko'paytmasi, ya'ni 25. Hop bu yerdan mana buni tenglikning bu yoqiga olib o'tsam, nima qoladi? 5 ni 2 ko'paytirsam 50 ko'paygan kosinus alfa teng bo'lib qoladi. 26 bu yoqqa o'tib, mana bu 50 dan 26 ketsa 24 qoladi. Bu yerdan kosinus alfa teng bo'lib qoladi 24 taqsim 50 ga. Hop, bu nima degani? 48 taqsim 100 deb olsak, bu nima degani? 0.48 ekanligi bizga ma'lum ekan. Demak, bu yerda bunday javob berilmagan. Mana bu kosinusni arc kosinus deb yozishgan. Arc kosinus 0.48 degan javob bo'ladi. Bu esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan. Hop, demak, 36-chi misolimizda parallelogramning 3 ta ketma-ket deyapti. A, B, C, D uchlari berilgan. Mana bu yer A bo'lsa, bu yer B bo'lsa va mana bu yer C bo'ladigan bo'lsa, hop, mana shu uchlari berilgan ekan. Hop, A, B, C mana bu uchlik esa D ekan. Bu yerda aytilyaptiki, A dan C ga yo'nalgan va B dan D ga qarab yo'nalgan ekan. B dan D ga bu yoqqa qarab yo'nalgan ekan. Hop, mana shu vektorlar orasidagi burchakni toping deyapti. Ya'ni A, C hamda B, D vektorlar orasidagi burchakni topishimiz kerak ekan. Hop, demak, vektorni bilardikki, mana shu parallelogramning shartiga ko'ra, mana bu tomonni AB vektor desam, misol uchun AB vektor desam, mana bu tomon BC vektor bo'lsa, mana bu AC vektor teng bo'lardi. Hop, AB vektorning BC vektorga yig'indisiga teng bo'lardi. Ha, endi mana bu vektor esa hop, AB vektordan ayirdik BC vektorni. Bizda esa aytyaptiki, bu yerda faqatgina bu emas, buni teskarisi mana shunga teng bo'lardi. Ya'ni D B vektor bo'lsa, bu yerda B D vektor beryapti. Shuning uchun oldiga minusni ko'paytirib qo'yamiz bunga. Tushundilaringmi? Chunki bu ikkala AB dan BC ni ayirish uchun mana buni o'rnida DB bo'lish kerak edi bizda. Bu yerda esa BD beryapti. Demak, nima qilaman endi bu yerda men? Teskarisini berganligi uchun oldiga minusni ko'paytirib qo'yapman. Minus bilasiz, ishorasini o'zgartirsa bo'ldi. Hop, demak, endi hop, biz AB bilan BC ni topishimiz kerak bo'lar ekan buning uchun. Hop, AB ni topish nima qilaman? B ning koordinatasidan A ning koordinatasini ayiraman. Hop, 3 dan minus 3 ketsa 6. Minus 3 dan minus 2 ketsa minus 1. Mana bu vergul qo'yib to'sib qavs qo'yib yuboribman. Hop, 1 dan 0 ketsa 1. Mana shunga teng. Hop, endi B saniki. C ning koordinatasidan B ning koordinatasiga ayiraman. Hop, 5 dan 3 ketsa 2. 0 dan minus 3 ketsa 3. 2 dan 1 ketsa 1. Mana shunga teng. Hop, endi bularning yig'indisi mana buni beradi. Ya'ni teng. Qo'shsam bir-biriga 6 ga 2 ni qo'shsam 8. Hop, minus 1 ga 3 ni qo'shsam 2. 1 ga 1 ni qo'shsam 2. Hop, endi bunisiga o'tamiz. Hop, demak, bu yerdan AB ning koordinatasidan BC ning koordinatasiga ayiraymiz. 6 dan 2 ketsa 2. Oldiga minusni qo'yamiz. Yoki bo'lmasa minus yozib ketaveramiz. 6 dan 2 ketsa 4, plus 4 bo'ladi, lekin mana minusning hisobiga minus 4 bo'lib qoladi. Hop, minus 1 dan 3 ketsa minus 4, oldidagining hisobiga minus emas esa plus 4 bo'lib qoladi bu. Hop, 1 dan 1 ketsa 0, oldidagi minusning hisobiga ham baribir 0 bo'laveradi, minus 0 bo'lmaydi, shuning uchun 0 ning o'zi yoziladi. Hop, mana shu kelib chiqdi.
Endi mana shular orasidagi burchakni topish uchun mana bu formuladan foydalanaman. Unga ko'ra cosinus alfa teng skaler ko'paytmasi 8 karra 32 minus 32. Hop, 4 kirik 8 plus 8. 2 0 ko'paytsam 0 shuning uchun yozmayman. Mahraj. Mahraj ildiz 6 da. Hop, mana buning kvadrati 64. Buniki 4, buniki 4. Qo'shsak 8, 64 ga 8 ni qo'shsak hop 72 ga teng 72 ko'paytirilgan ildiz ortida hop 4 ning kvadrati 16 buning ham 16 qo'ysam 32 tenglik bundan buni ayirsam minus 24 taqsim hop mana bundan nima degani 6 ko'paygan 36 degani 2 ko'paygan 36 degani 36 dan 6 chiqadi 36 2 qoladi. Bu nima degani? 8 ko'paygan 8 emas, 16 ko'paygan 2 degani 16 dan 4 chiqadi, 32 qoladi. Tenglik. Buni bunga bo'lsam 4, buni bunga bo'lsam 4. Xo'p, demak natijada nima qolar ekan? Minus mana buning o'rnida 1 qolar ekan. Mahrajni 32 ni 32 ko'paytirsam 2 foyda bo'lar ekan. Minus 1 taqsim 2 degan javob bo'lar ekan. Endi cosinus qachon minus 1 taqsim 2 ga teng bo'lardi? Alfa teng 120 gradusda. Demak 120 gradus degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan.